250 million so'mga toza domdan Spitsentrianda 3 etajda bir xonali kvartira chiqarib berajak yurtdoshlar. Кирпичный domda bo'ladi, birgalikda ko'rib chiqamiz, dokumentlar 100% ta yetdi kesa. Alashtirmaysizlar, свет ni hozir счетчик ni счёт ini topib bilmadik, shuning uchun свет o'chib qolibdi. А так постоянный свет bo'ladi bu yerda, shuning uchun kechirib qo'yasizlar. Kirgandan qaranglar, yerimiz keng bo'lib turibdi. Плюс zal, плюс bir кухня европейский stilda. High-tech mebellar qo'yilgan, oyoqimiz teylari qaranglar, kirgan yerimiz kafel etilgan. И mebel tarafi ham, mebel zona ham kafel etilgan. Yog' boqaqa dom bo'lsa, chishmaslik uchun, sirib olish uchun. Bu laminat etilgan. Remontimiz high-tech stil, 100% minimalizm stilida etilgan. Ikki oynamiz dom orqasidan qarang. Bu yerga yana светильник lar qo'yilgan. Buralar hozir e'tiborni tortmay turibdi, lekin свет bor vaqtida yoqib qo'ysangizlar, вообще шикарный bo'lib turadi. Galogenlar, bunday LED lampochkalar ham qo'yilgan yana. Gipsokardondan tumba etib ishlangan. Lyustralarimiz ham high-tech variant. И лепка lar ham urilgan. Лепка lar po'kak qilib urilmagan, qaranglar. Чистый alebastr urilgan. Bu degani xudo xohlasa mahkam turadi. Bu yoqda санузел. Санузел 60-60 lik kafellar urilgan, yaqinimizda матовый kafel, rakovinalarimiz ham bor. Unitazlarimiz состояние si toza. Joyimizda yashalmagan yurtdoshlar. Смеситель larimiz ham zamonaviy qilgan, knopkali. Потолок lar натяжной, межкомнатный eshiklarimiz high-tech eshik, однотонный. Bu xonamiz yana спальня miz. Спальня miz размер i ham компактный yurtdoshlar. Oynamiz orqa tarafga qaragan, pardalarimiz ham qo'yilgan. Joyga to'g'ri kirasizlar, yashaysizlar xudo xohlasa, vajlaringiz bilan kirib. Uning расход i вообще yo'q. G'allar ham to'shalgan yana. Lyustralarimiz ham yaxshi lyustralar qo'yilgan bu yerga. Bu xonamiz ham minimalizm stilida etilgan, galogenlar qo'yilgan. Gipsokardon bilan kombinatsiya etib ishlangan, натяжной матовый потолок. Так, joyimizni ko'rsatdik. Kvadratdan keladigan bo'lsak, 31 kvadrat почти, 30 dan ziyod. Bahosi 250 million so'm yurtdoshlar, zo'r baho toza dom uchun. O'zlaringiz ko'rib yuribsizlar, yana kunda joy chiqaramiz. Toza domlar hozir kamida 300 million so'm bo'lib turibdi. Тем более remont ham bor buni, нормальный, ajoyib joy. Esa лайк, подписка kutib qolamiz. Videomizni tarqatib qo'yinglar. Sog' salomat bo'linglar. Dokumentlar 100% taq.